Selamun aleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz mana yana domlardamız, keçik payt. Mana keçik payt bilan domni ko'rinishlari. Hozir bizda shom bo'ldi, shomda o'qib bo'ldik. Mana yangi domga ju odamlar ko'chib kelgan hammas. Mana buni mashinada bergandi bizga motor, u yoqda bitta bor, buni berdi. Buni beton quyishga tayyorladik. Ana katlavan 0, balantligi pastda 90 santimetr. Ana buyurgi beton quyamiz deb tayyorlab qo'ydik, lekin bugun beton kelmadi. 90 santimetr balantlik demo. Bu al katlavan 0 bu. Ana bunday tayyorlab qo'yib turibmiz. Mana bunday mashinaga mikserlarda keladi, 10 kub, 7 kub. O'shani bu mashin buyoqqa yetkazib beradi. Cherz vakuum orqali. Yangi kelgan Xitoydan bu. Bonusi, tak, u yoqdagilari 4 ta keldi yangi. Ertadan kechgacha kutdi. Bor, bor, bor ha. Ertadan kechgacha bu yerda kutdi. Betonni charchadik. Va oxir oqibatda mana to'xtatdik hozir. Kelmaydi ekan bo'lgan, ertaga dedi. Beton quyishdan ko'rsatamiz dedik. Bizga beton quyish qiziq emas-ku endi ko'pchilikka. Bizga endi mana mashina texnikamiz. Yangi nasos bu. Beton nasos onun yerda turar ekan 14 tonna. Bunisi cherz mashin. Yangi kelgan bu Xitoydan hammasi. Mana domlarimiz. Bunga ham biz ertaga beton olamiz yuqorisiga. Bizda bir operator betonda bayağı ok. Numaraları boshqarib turishimiz kerak. Mana shularni da hozir yuqoridan ko'rsatdim. Mana bularni bunday qilib. Mana bu ustuni holati o'zi bilan turib beramiz zapas. Kompyuterlar bir yerda. Bir yerga beton keladi, bu yerdan quyib, mishalka quyib turadi, u yoqqa yetkazib beradi. Kaltdan ichkari qo'yibmizda ko'rsatardik hozir buni. Mana bu yerda ham yangi strukturaga tushyapti, uni hali bilmaymiz nima degani. Mana bu yerda konteyner, ofis, mayda-chuyda narsalar. Tuvalet, namaz o'qiydigan joy, hamma-hammasi bor. Chetdagi sharoitlar keldi-da o'zimizga, inshaalloh. Moskva yurganimizda, mana shunday joylarda ishlaganimizda shunaqa sharoitlar bo'lardi. Odamni havosi keladi, juda ham chiroyli liftlar bor, sharoitlar juda ham yaxshi, stogelar zo'r. Kim bo'lmaydi, yaxshi-yaxshi degan bo'lsa, motor gapiribdi. Juda ham yaxshi domlar bular. Nima dedik, ertaga olamiz dedimi? Mana birinchi qurilgan domlar bular. Bular 16 etaskalar hammasi. Mana maktab. Shunday qilib dostlar, bugungi videorolikimizga yakun yasaymiz. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna podpiskan bosib qo'yingizlar. Negativchilar, bosingizlar, kuzatingizlar bizni. Like podpiskan uringizlar gumbillatib. Sizni nazaringizdan chetda emas ekanmiz, biz shundan xursandmiz. Bosing. Negativ yozasizmi, boshqa yozasizmi? Gap yo'q, bosavering. Bizda bitta opamiz bor. Negativ yozib turadi, har kuni erinmaydi. Bosing, bosing gazini. Potom işte siz bizi kuzatyapsiz, biz xursandmiz bundan. Nazardan chetda qolib ketmayapmiz. Nima deb yozsangiz ham mayli.